Bu xurmomizni nomi, navi baxmal deydi. Ko'pchilik balxit deb ham ataydi. Juda bir sovuqqa chidamli, yog'ingarchilikka chidamli, juda bir yaxshi serhosil xurmo ekan bu xurmo. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, guvohi bo'lib turibsizlar. Xullas, bu xurmodan ko'paytirish kerak ekan. Hozir xurmolar juda navi ko'p. Mana tanasini qarang, tanasini. Bilagimdan kichkina, kichkina bo'lib turib, tanasi shunchalik bo'lib turib. Bu 2 yillik xurmo, o'tgan yili bahorda ekilgan. Bu yil bahor o'tib, mana mana shu kuzga mana shunaqa meva solyapti. Xullas, juda tez hosilga kiradi. Yaxshi xurmo ekan. Bunga o'sha osmondan tosh yog'masa bo'ldi ekan, tosh. Qor yog'adimi, yomg'ir yog'adimi, farqi yo'q ekan. Juda chidamli, sovuqqa, yog'ingarchilikka juda chidamli. Ba'zi bir xurmolarga o'xshab to'r bosib ketmaydi. Mana bu tomonda mana tupini qarang, kichkinaligini, hozirgi tup bir 20 kilodan oshiq xurmasi bor shuni. Mana bu kichkina. Bu ham shuni tengdoshi. Mana qarang, qanaqa chiroyli solgan mevasini qarang. Mevasi haqiqiy bir ko'zni oladi, rangini qarang, pushtiligini, bu qizarib, boshqacha rang, pomidor deb o'ylaydi-da buni ko'rgan odam, qarang. Juda chiroyli, a? Shuni uzib ko'rib, yeb ko'ramiz mana. Voy. Donasini qarang. Yog'lar ko'rsatdi. Juda shirin. Akalar, biz buni sotdik, mana uzib beryapmiz, xudo xohlasa. Buni sotish ham muammo tug'dirmaydi. Narxi ham yaxshi. Buni shu uyingizdan o'zlari uzib olib ketishadi. Endi biznikicha kamroqligi uchun, hali niholchaligi uchun o'zim uzib beryapman. Buni shu changi bilan uzib berish kerak. Buni shu changi bilan Qozog'iston, Toshkent, shu atrofdagi davlatlar yeydi buni. Narxi ham yaxshi buni 15 ming, 20 mingdan uydan holatiga qarab olib ketishadi. Qarang buni chiroyliligini. Juda bir boshqacha, a? Qadrli obunachilar, layk bosishni unutmanglar. Mana ko'chatlar mana shunday holatda boradi. Tomirlarini, mevalarini ko'ryapsizlar, mevalar.